Sizlar Kolumbiyaga yutkazdi deb o'ylamanglar. Kolumbiya bilan haqiqiy o'yin ana endi bo'ladi. Unaqa qilib siqilib o'tirish olmasan o'zbekmiz, ey. Unaqa siqilmanglar, Husanov, Abduqodir, unaqa qilmanglar, ey. Qani Fayzulla? Fayzulla jigarim hozir kelasiz, yirtib berasiz. U saropida u. 3-1 saropida. Men kiraman hozir. Menga Kolumbiyani qana yutishimizni ko'rsataman. Sizlar menga ko'rsatasizlar anlarog'i. Billa ko'rsatamiz, qaroch. Turli akalar, ashi bola uchun, mashi bola uchun alamni olmasak qo'ymaymiz. Davay, bizni ukachamizni yig'latishdi bular. Qo'qish olmasin. Duxti bergan yaxshi odam emas. Ataka, zashita. Ey, kolumbiyaliklar hozir ana ashi bayroqlar bor-ku, yig'lagan ko'z yoshlarga artasizlar. Davay. Men hali chomadim, senga sariq chomasimdan boshlayapsan uka. Nima, kattangning uyimi bu? Boshqatdan biz boshlaymiz. Davay. Ana bekif. Keting, mashina tiqvara olmaysizmi? Hayır. Hop. Hücum. Ket. Boshlanishdan gol. Men bilaman u. Sol tiqqa ur hammasini. Gol urib qo'yganimizga chidasha olmayaptimi? O'lisha bitta yeyish deymi? O'zingnikidan boshlanishiga yeyishib ol. Ana bo'ldi. O'ynanglar. Lamasa qilma bizga, Husanov, choling. Aldadimi? Yomon aldadi lekin. Yo, to'sing. To'ta. O'qosin. Sen qoch. Yaxshi varatamiz. Sen nima u o'zingcha kelib olib. Sal qoldi jigarim. Uni sharmanda qilmaylik o'zimiz. Ya bunchalik tep berish shart emas. Varatal qo'yapti. Qayt to'simay. Men vartabiyada jigarim. Vartabiyada. Meni nima tepyapsiz? Shukurov. O'zbekiston istimamiz yo'qmi bizni? O'ynaylar, out yo'q. Achib ketavering. Oyoqqa chiqavering, men out bermayman. Ketdi hujum. Pas bering. Mana pas bering, jigarim. Sherimiz biz, bitta komandamiz, hamma ko'k kiyimdagilar. Buni bo'g'rang kiyimdagilarga qarshi o'ynayapmiz biz. Bilmayman, o'zim bo'lay deyapsizlar. Varatanimiz yomon aldadimi? Haqiqatda yomon aldashyapti bular. Kolumbiyalik. Tepaman deb tepmayapti. Ketdi, uzun uzatma. O'g'lo nima yotibdi ona kolumbiyalik? Nima bo'lyapti ona bolaga? Nima tutgan ag'i bormi buni? Nima bo'lyapti, ey? Tur, ey. Ona nima? Bizniki, biz yutayotgan bo'lmaymizmi? Adashib nimaga oldi? Qachon o'zgarib qoldi ona tablo? To'xta. Penalti. O'zgartirib qo'yibsizlar, penalti. Men bilmayman, penalti ber. Tepinchigarim endi. Bunaqa vaziyat har doim ham bo'lmaydi. Mayada varata, mayada-yu. Boshqatdan penalti. Biz charchodik shekilli. Boshqatdan penalti. Boshqa odam tepadi. Fayzullah tepadi. To'sib oldi-yu. Varata. To'pni o'tkazmaguncha qo'yib beraman penalti. O'tkiz hozir. Bo'lmasa vechna o'yinda oxirigacha penalti tepamiz biz o'zbeklar. Bular haqqoniy o'ynamayapmiz. Tabloda qaranglar, biz yutayotgandik-ku. Haqqoniy urganmiz birinchi golni. Ana. Biz o'zimiz vartay tepmayapmizmi? Nima bularga yozilyapti u holdan beri? Bularda bayrog'iga 2 yozilyapti. Tabloni buzib qo'yibsizlar. Biz biyoq qo'rsagan bizga yoziladimi hozir? Biz vechna yutkazishimiz kerak hozir Kolumbiyaga hozir shunda. O'ynamayman men unda. O'zi chiqinglar o'ynamay. Haqqoniy emas ekan bular. Ya bunchalik tep berish shart emas. Varatal qo'yapti. Qayt to'simay. Men vartabiyada jigarim. Vartabiyada. Xo'p, sizlar so'radinglar, men chiqardim. Argentina bilan O'zbekiston. Hakam o'zinglar bilasizlar, eng haqqoniy hakam. Qani bo'lmasam o'yinni boshladik. Kim bu? Alvarez. Top tepinglar qani? Boshladik. Omadinglarni bersin sizlarga. To'xta, Meksikan. To'xta, sen yugurib ketayotgan ating nima? Raqaming 10-raqam. To'xta. Sen Messi. Senga qizil. Nimaga deb so'rama. Prosta sen bashi matchga kirganing uchun cho'kalash olmasin, uka chiqing yana. Rahmat. Endi o'yin davom etsa bo'laveradi. Bo'ldi. Voy, choldi-yu. Mayli. Xo'p, bir kishi kam o'yinda haqqoniylik ham bo'lsin, sal olsa ham adolatni endi sho'rva qilib, sho'rlat ichavermagan bo'laveraylik. Mana ko'rdinglarmi? O'zbekiston Armaniya o'ynaydi desam, sizlar yo'q deysizlar.
Fayzullayev chiqarib yubordi to'pni mana. Seni men kuzatyapman 24. Ichin ito harakat qilyapsan ama. Aha. Tashaldi. O'yin davom etyapti. 3 kishi biri-biri bilan aldashib qo'ymanglar, o'zbeklar, iltimos. Choldi penalti mashida choldi. Argentina penalti qildi. Mashida choldi, mash tochkada choldi. Men ko'zim zo'r. Nima uchalalar choyxona qilyapsizlar? Mayaqda-yu penalti. Menman-ku hakam. Men bilan gaplashinglar sizlar. Qani ha bitta tiqib beringchi, qani 1-0 qilib qo'ygan o'shatdi. Qani ha. Ana men yana bitta penalti qo'yib berish qo'limdan keladi deb o'ylaysizlarmi?